o'zimizdan boshqa yurtga borib nima maqsad bilan bo'lsa ham o'sha yurtdagi dinni tashviqotchilarini ig'vosiga uchib islomni tark etib ota bobolarini dinini tark etib murtad bo'lib bo'yniga xosh taqib cherkovga kirib cho'qinyapti. Endi ular o'sha yerda cho'qinib yurib, ulardan iqtidorlilarini ular tanlab olib, o'zini o'quv yurtiga olib borib o'qitib, hujjatini berib, pul berib o'zimizga qaytarib yuboryapti. Hozir menga kelib odamlar shikoyat qilib aytyapti. Mani amakimning o'g'li, palonchi, pistonchi palon yurtga ketuvdi. O'shlarning diniga kiribdi. Ularni o'qishini o'qibdi. Pulini opti, hozir kelib qarindoshlarim boshini aylantiryapti, saldaram o'sha dinga kirasan deyapti, nima qilaylik deb kelyapti. Bitta odam kelibdi, butun qarindoshlarim o'sha yerga o'tib ketdi deydi. Otam bilan men qoldik xolos, nima qilaylik deb kelibdi. Bundan katta zarar bormi? Xo'p, bu yerda ketayotgan o'yla, sen musulmonsan, yetti pushting musulmon bo'lgan, ahli Qur'onsan, Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatisan. Borib u yerga boshqa dinga kirishga nima kerak bor? Ularni o'qishini nima keragi bor? Bu yerga kelib endi xalqni boshini aylantirishni nima keragi bor?